Bitta stakan suvni ichib yubordimda, keyin ketidan yana bitta stakan suv ichib yubordim, keyin ro'zadorligim esimga tushib qoldi, nima bo'ladi dedim. Alloh sizni mehmon qilibdi dedim. Demak, ro'zam ochilmagan? Yo'q, ochilmagan. Rahmat, rahmat. Peshindan keyin yana telefon qilyapti. Qora aka deydi, peshinda hamma atrofimdagilar ovqatlanib o'tirdi, man ham bemalol ular bilan ovqatlanib o'tiribman deydi. U nima bo'ladi deydi. Sizni esingizda yo'qmidi dedim. Yo'q, ovqatlarni yeb bo'lganimizdan keyin yonimdagilar san ro'za tutgan eding shekilli deb aytib qolishdi. Qornim to'y bo'ldi. Qorin to'y bo'ldi. Ertalab suv ichuvdim, peshinda tushlik qilib oldim. Endi bu yoq nima bo'ladi deydi. Siz bizani duo qiling dedim. Siz bizani duo qiling. Allohga yaqinroq odam ekansiz. Kimni Alloh shunaqa qilib taomlantiradigan bo'lsa, yodidan ko'tarib qo'yadigan bo'lsa, Alloh o'sha odamni mehmon qilibdi deyiladi-da o'zi. Hatto bir kunda ikki marotaba yodidan qarang. chiqib qolsa ham. Ha? Endi lekin yeyotgan vaqtda yutar darajada turgan ekan, chaynab qo'yibdi. Ro'zadorligi esiga tushsa, darrov og'zidan chiqarishligi kerak bo'ladi, sharti shu. Lekin yeb bo'pti, ichib bo'pti, o'tirib ro'zadorligi esiga tushib qolsa, Alloh uni mehmon qilgani bo'ladi, ro'za ochilib ketmaydi.